Har xil xonada tayyorlangan shekilli bular. Unisini qarang, yomg'ir taqirish marosimi. Boshsiz oqish raqsi. Jamiyatda ham keltirib yuborishadi. To'rttasi besh xil o'ynayaptimi? Nogiron qurbaqalar jamoasi deydi. O'z qoringa yomon ta'sir qilarkan bunaqa videolar. Birovni qilayotgan ishiga yonida turib, sen hijolat chekib tursang, g'alati bo'larkan. Qo'rqadigi bola boshqa maktabda festivalda ishtirok etyaptimi? Ajal raqsimishda. O'rtaga chiqmasdan bir marta oldin o'ylab topishganmi deyman bu raqsni. Qo'l bilan oyoq kelishmayapti. O'rtada tana sarson.